Assalomu alaykum. Bu narsa deb qo'ying boshlig'ini. Kimni gruppasi bu? O'zimiz sinfdoshlardan. Sinfdoshlar. Sinfdoshlar, nima gap? Kelinglar, mana maza qilyapti chimyonda. Aylanib ketasizlar. Mana, Oftob endi chiqyapti mana. Hamdollar. Odiliy, bir dil izhorlaringizdan. Mana. Dil izhorlaringizdan bitta aytib qo'ying endi oshnalarga. Ana bo'lmasam. Ana mana bularni qarang. Qilgan ishini qaranglar bularni. Mana bunaqa mobilografini qilayotgan ishini qaranglar bularni mana. Ha, maza qilib qolishdi bular. Mo endi oshnalar, nima deysizlar? Mana u ot minaman deyapti. Shunga ot otni minsa qanaqa bo'larkan? Man bu ot ot minaman deyapti. Ha, oshna? Ot otni minsa qanaqa bo'ladi? Bo'laveradimi? O'zing karachi. Ha, qaranglar, maza qilib qolishdi bular ancha.